Assalomu alaykum akalar, charchamang, sog'liqmisiz, qalay o'zida? Qani beringchi akam, bismillah. Bor aka, ochildi. Podushkani anavi qolamizda. Hop, eshikni ochib yuborasiz, ochib yuboring. Ana yashang aka. Aka uka sizlar o'xshaydi-yu. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin akam. Aha. O'zi ham sovuq bo'lyapti. Bo'ldi, jonlaringiz sog' bo'lsin akam. Omon bo'lasizlar. Omon sog' bo'lsin. Omon bo'lasiz. Charchamang. Mayli. Omon bo'ling. Xohlasa kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar.